چرا سینو مزنگ او قانینگ او دپت میدیم دوستlar دروزیم دست که اوی پیشیکس یه نبود تو نمیگم مزام یاخش ها مزام یاخش نرمالی نمیگی سین دبلت وایلا یوغ نبر بر بازل و شرط اون من من باشقالارگی اخشب خیات دا بار بیرب گلیب واتساپ دا یچنیب Sardor Gangster 66, Sardor Gangster 333. Hmm. 333. Sardor Gangster TikTok Sardor Gangster bosib ketdi. Bosib ketdi 100 tasi Sardor Gangster mani podpishigimda. Sardor Gangster bosib ketdi. Do'stlar, Shahrzodani Telegramdan topib olaman. Jigarlar, xalq, Rubo bilan o'ynayman. Yangi bu akkauntimda Druzyaga odamlar yo'q, tushunyapsizmi? Druzyaga nima edi? Bunaqa. Ulanishim uchun meni Druzyamda bo'lish kerak, ular menda yo'q. Shuram partichigimga qara, nechta bo'ldi qara. Voy onog'a. 4,5 mingga yaqinlashib qoldi. 4,5 mingga. Nasıl etfla? Onasın sizga 4,5 ming patrishchi yig'ish uchun odamlar zor yig'laydi, bilasan? 4,5 ming. Yo'q, vashu dushu. Bitta yut beringlar, do'stlar, Sardorni. Bormi? Mana men mushikman. Bitta yut olmaysiz. Mintali tashlab beringda. 3 mintali so'raydimi? Vay bile 999 ko'rinyapti ko'zimga. 10 minta nima bo'lib qolganmi? Sen İspanya'da otomisan. 10 bin taliden otu bu meydi. 10 bin taliden ye. Ona cigarga nagruz ki. 10 bin tali padar ki. Ne mege onu ne katta soru yaptı ona sen hepsin. Çünkü katta ne dedi de. Assalamu aleyküm. Durmayın. Skorobaki zorların sağ olsun. Rahmet. İyi king tog'am to'g'ri keldi. King tog'a assalomu alaykum. Meron cho'g'uzbi, do'stim akula nima gap? Jamaka rahmat. Assalomu alaykum, podpiska bossin do'stlar. Kutiga sizga o'raman. Do'stlar, sizga manday o'ratdi, og'ziga qo'tag'im. Xo'p deb qo'yaverish kerak ularga. U gepard itlarga o'zini tezlik ko'rishini isbotlash shart emas. Men okeandaman men. Men bir katta okeandaman. Men katta bir okeanda katta onasiga kashalot kitlar bilan olishaman. Men qaysi go'rdagi onasiga qurbaqa, chumolixo'r, chumolar bilan tortishayotmayman. Men bir katta okeanman onasiz. Men nahangman, nahang. Hozir ochgan akkauntimni ko'ryapsizlarmi mana? Hozir ochgan Allohning qudrati bu, Xudoning qudrati bu. Kolaris degan chaqiryapti deydi. Uni qo'tog'imdan topamanmi do'stlar? Kelsin efirimga ulayman. Aytinglar kelsin, davay qo'shaman, o'ynaymiz, bo'xiz. O'ynasa o'ynaymiz. Taratarantarantantantant. Shirin patiskamga qara. 5 ming yaqinlashib qoldi. 4700. Voy billa. Menga patisk qurib yuboringlar.
Jarablarga buncha podpiska bosmasa kerak ekan odamlar. Mujiklar, omlarga buncha podpiska bosmasa kerak. Bolalarga shukr, rahmat, rahmat. Sardor, sen bitta savol beraman-de. Erik keldi. Ha. Qara, birarga qizlarni Efrik Romanu to'tta odam kuzatadi-da. Har bir yutgani 10 ming, 20 ming shot, bittadan sher olib o'tiradi. Nimasi, nima deykun, nimada siri? Siri? Anonda da siri. O, mana haromlar keldi, ikkita haromi keldi mana. Keldimi? Ansor haromi bilan Erika haromi o'zi keladi dedim-ku, o'g'ilchalarim. Ikkovining putiga sistema. O'zi top kela. Et mangi bilansin, yasan uni. Otanga podarka tashaylar, bo'lmasa podpiskaga qo'shmayman. Erika Ansor podarka tashasalaring qo'shaman o'g'il mana. Ansor o'g'ilcham qo'shdim mana. Otalaringga Ansor harami? Ansor harami. O'tganda qochib ketgan mana kutdi gitaruni. Qochib ketgan mana. Nimaga shirin podpiska bunday ko'payapti desam bitta video qo'ydim nos. Tez podpiska bosdi video qo'ydim. O'sha video menim jarayonga chiqib ketgan. 4800 bo'ldi. 4800. Bunda ko'payish mumkin emas. Tavnasi sizga suvda ko'payib ketyapti. Buncha odam yo'q. Videolaring rekord yuribdi. Hozir qo'ygan videom rekka chiqib ketdi, do'stlar. Birinchi videomga qancha prosmotr bo'libdi? Bitta ko'rib beringlar-da. Pabratski. O'zi 2 donagina video chiqarganmi? Yolg'on. Men ko'rib beraman. Men ko'rib beraman. Bitta ko'rib beraman. Menimcha prosmotr baland bo'lib ketgan. Shuning uchun hamma podpiskaga bosib kelyapti. Tavnasi sizga video rekka chiqib ketdi. Yalg'onda nos dedim. Nos dedim. Patiska bos dedim. Onasiga nochak o'tirdim. Kelib qoldi-da. Birinchi videoyimmi? Ha. 1958 pasmotr. Pasmotrmi? Da. 1958. Nimaga buncha hamma like patiska bosyapti deyman. Like 352 ta. Do'stlar, hamma o'tib o'sha videoga bitta like bosib olib qo'ysin. Jigitlar, gazelishi jigitlar, ko'kbalma juk. Balgan joyda yotib qoldik qo'y, juk yo'q qo'y. Gazan, qimmatlashaydi gaz. Gaz qo'yamaymiz, o'z tez-tez jumsizlikda. Do'stlar, u koloris, moloris. Assalomu alaykum, jigit. Koloris, moloris. Assalomu alaykum. Привет, всем учебный год с рассрочкой 0-0. 5 минут обувки, ты, он, а я не скажу. Подписчик, 5 минут обувки. Я понаврал. Бой, бля. Хозяин, азгин отрусы у меня болады, ман шок тама. Манья, басилер, 100 минь ячки. А, бля. Сады сен магнитин барды, плюс. Сады магнитин барды. Я ут. Olegar bunday bo'ladi deb o'ylamadim. Men hozir ochdim o'zi efir, sen bilan o'ynab o'tiribman xolos. Bore. Hamana tortib olasan. Buni siri nima deykuna? Bilmayman men. Meni xalq yaxshi ko'radi meni bilan. Bittikda haromi negativchilar, isqirtlar o'zicha bir besh paradga o'ylaydi-yu, tepadan olib qaraganda meni bilan juda ko'pchilik yaxshi ko'radi. Ye, onasini esa buni qara. 5000 tov ketdi, panorat. Azizam efirdam, azizam ko'rinmaydi. Alloh yaxshi ko'radi, og'a, to'g'ri aytasiz. Allohga yaxshi ana qilayotgan joyimiz ko'pda. Jonlar sog' bo'lsin. Hammalaringizga rahmat. Meni bilan pidarazligimdan ko'ra yaxshiligim ko'pda, do'stlar. Shu hayron qolaman, shu 2-3 yildan beri shahatini kuzataman-da, shahati bor-ku. Shu faqat shu efirda ham seksualni, Telegram kanalda ham seks qo'yadi, videolari ham seks, shu seksdan boshqa narsa qiladimi yo'qmi shu qiz? Men o'ylab qolaman-da. Chiqam mana hayoti bor-ku mana misol. Uni ishi shu. Ene plus дополнительный выездга borar ekan, выезд. Выезд degan narsa bor ekan. Выезд degani haligi boyvachchalar saunada o'tirib uni zakaz qilishar ekan. Nima qilar ekan u boyvachchalar? Pul berar ekan, misol
bir saat 100 dolar dedi mi, 200 dolar dedi mi, onu zakaz kılarken ben gibi de dana bırak etti de aşağı saunaya çakırganmış dedi onu. Keyin pul berarken 200 dolar, bir saat 3 tasi bilan kırıp çıkarken ketarken ki. Onu da dopolnitsiyli işleri köp eken onu. 21 yana bir 5 yılda, 4 yıldan keyin çıraydı. Hiç kim yok ne qoladi, hiç kim qolmaydi. Onu anaqa chat bir bola videosu vardı. Voy, endi qop qora mashincha g'or ekanda. Voy, bular bunaqa xuni teshik ko'rmaganman. Voy, bala. Shu hozir issiq bo'layapti-da, hozir bir havo issiq bo'layapti-da, bizniki osilib turib terlab ketyapti. Sizlardagi teshik bo'lib terlamaydimi? Endi terlaydiganlar ham bo'lsa kerak, lekin mana tursiklarimni teshikchalari katta-katta havo o'tadigandek, mana umuman terlamayman. Eksklyuziv narsalar ekanman, unaqa pantalon, paxtali tursik, sintetikali tursik kiymayman. Tosh-toshli. Tursikka ham qaramaydi, men 5 tursik yursam ham terlaydi-da, shu kecha issiqda. Biz tomonda 85. Tuxumi katta 20 santimetr, shop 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 bir-biriga tegib. Terledi-da bir-biriga tegib. Shop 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 babalarim shop shop bo'lsa. Evela. Bir rostanda do'stlar, pizza issiq bo'lyapti-da. Kunduz kuni ko'chaga chiqib qolsangiz, onasini yemsin. Zonting tutaydi qorayib ketasiz. Zonting tutaydi qorayib ketasiz. U videolar rostdan 85 gradus, 90 gradus issiq bo'lyapti do'stlar. Sizlarda qanday bizda? Bir kundan necha mahal dushga kiryapsan? 5 mahal jo'm bilaman. Shunday bir bo'shadimmi, shunday bir ustimdan dushga bir kir suv quyib chiqib ketaveraman. Kasal bo'lib qoladi, og'rib qoladi. Issiqda bizda, bizda pivis issiqda. Do'stlar, podpisatsiya bo'lsamiz, yangi akkauntim do'stlar. Podpisatsiya bo'lsamiz. Eriki yetimcha efir ochsa, Erikini itaramiz. Eriki bilan Ansorni itaramiz. Rahmat, rahmat. Jo'xirjon, rahmat. Jo'xir, Shvetsariya.